Assalomu alaykum, bizning YouTube kanalimizda kuzatuvchi foydalanuvchilar. Bugun Qashqadaryo viloyatida Janob Rasul istrodamizni eng yorqin yulduzi nafaqat Qoraqalpoq, butun O'zbekiston Respublikasi o'z o'rniga ega bo'lgan istrodamizning eng hozir hit parada bilan yorqin yulduzi Janob Rasul. Xush kelibsiz. Davlamora, assalomu alaykum. Aziz muxlislar, yurtdoshlar, hamma-hammani kirib kelayotgan Navruz ayyomi bilan tabriklayman. Qolaversa mana kuni kecha ayollar bayrami bo'ldi. Ayollar bayrami bilan hamma onalarimizni, singillarimizni tabriklayman. Mana bugun Qashqadaryo qarshi shahrida mehmondamiz. Chiroyli to'y bo'lib turibdi. Mana hozir 1 soat to'xtatmasdan aytdim. Odamlar charchamaydi, gap yo'q. Ko'rsak masalan Qashqadaryo xalqiga. Hammangizni hurmat qilaman. Qolaversa mana shu Muhammad Suhondon kanaliga ham obuna bo'lib qo'yasiz. Xolasa chiroyli narsa chiqaramiz. Sizga ham omad. Katta rahmat. Bitta savol, butun Qashqadaryo insonlari, sizni muxlislaringiz qiynayotgan savol. Nega Janob Rasulni imiji o'zgardi? Endi odam o'zgarib turishi kerak-ku o'zi. Bu yangilik yaratib turishi kerak. Qolaversa, mana Xudoga shukrki, O'rta Osiyo tanib boshladi. Azarbayjon, Turkiya hamma joy tanib boshlagandan keyin u yoqlarda bu narsa juda ham qadrli, ham bir modaga aylangan. Shunaqa imijda. Shuning uchun buni qo'yib olganmiz, shuning uchun. Muxlislarimizni esida qolishi uchun. Demak, Qashqadaryolik sizni eng ashaddiy muxlislarga nisbatan yana tilaklar. Baxtimizga xalqimiz sog' bo'lsin, yurtimiz tinch bo'lsin. Shu muxlislarimizni xonadonlarida yaxshi kunlar bo'lsin, to'ylarimizda borib xizmat qilish har birimizga nasib bo'lsin. Shu Muhammad Suhondon kanaliga ham omadlar yor bo'lsin. Sog' bo'lasizlar, salomatlar, hurmat qilamiz. Aka, ishlaringiz omad. Salomat bo'ling.